Assalomu alaykum barchaga, hurmatli gul ishqibozlari. Bugun karam gulimizni Qo'qonga chiqarib yuboryapmiz. Ancha rang berib qoldi, sovuqlar tushib. Hali ham unchalik sovuq tushgani yo'q, lekin rang beryapti. Ancha rang berib qoldi. Mana shu yerlardan terib olib chiqyapmiz. Globuslarimiz ham 2 qator, 3 qator bor, ancha ochilib qoldi. Hali bularni ham bafurja ko'rsataman. Kimga mana shunday karam guldan kerak bo'lsa, telefon qilaverasizlar. 321 99 321 82 17. Shunaqa oqlari ham bor. 100 ta hozir 60 ta qizilidan 40 ta oqidan chiqarib yuboryapmiz Qo'qonga. Telefon qilaverasizlar do'stlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.